Assalomu alaykum. Efirda Rostini ayting tok shousi. Assalomu alaykum. Har qanday noqonuniy ish o'zining tahlikaliligi bilan xavfli hisoblanadi. Chegarani noqonuniy kesib o'tish oqibatlari, firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik choralari bugungi mavzu va Azizaxon loyihani ko'rsatuvni boshlashdan avval ba'zi raqamlarga e'tiborni qaratmoqchiman. Birlashgan Millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, muhojirlar soni muntazam o'sib boryapti va 1970-yilda dunyo bo'ylab 84 million migrant bo'lgan bo'lsa, 2020-yilda ular soni 281 millionga yetgan. Bu jahon aholisining qariyb 4% ni tashkil etyapti. Ko'rsatkich 4 yil avvalgi, tabiiyki 2024-yilda bu ko'rsatkich o'sgan va unga to'g'ri proporsional O'zbekistonda ham ko'rsatkichlar o'sib boryapti. Albatta, O'zbekistondagi hozirgi vaziyatga to'xtalib o'tsangiz, hozirda O'zbekiston fuqarolarining qanchasi xorijda migrant sifatida o'qiyapti, ishlayapti va nimalar bilan shug'ullanishyapti ular? Albatta, insonni qaysi davlatda ishlashi bu uni huquqi, xohlasa u vatanimizda o'zida salohiyatidan kelib chiqib ish topishi mumkin, ishlashi mumkin, lekin bugungi kunda mana ko'p davlatlarga vizasiz tizimi joriy qilingan va umuman olganda O'zbekiston fuqaro bir quvonarli tomoni ham borki, O'zbekiston fuqarolari borishi mumkin bo'lgan, erkin borishi mumkin bo'lgan davlatlar soni ham ko'payyapti va mana shu imkoniyatdan ham foydalanib, bugungi kunda albatta ko'plab yurtdoshlarimiz xorijda yashaydi, ishlaydi, o'qiydi. Endi raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, bugungi kunda 2 million atrofida yurtdoshlarimiz xorijda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshiradi. Endi avvallari mana shu 2 millionni juda ko'p qismi shu an'anaviy davlatlarga, Rossiya, xususan Rossiya Federatsiyasiga to'g'ri kelgan bo'lsa, bugungi kunda shu bu geografiya ancha kengaygan. Misol uchun dunyoning iqtisodiyoti rivojlangan davlatlari, bu o'sha Yevropa ittifoqi davlatlari yoki Osiyoning rivojlangan davlatlari, Janubiy Koreya bo'ladimi, Yaponiya bo'ladimi yoki boshqa davlatlar bo'ladimi, mana shu davlatlarda yurtdoshlarimiz bor. Yana bir yaxshi tendensiya deyish mumkin, haligi bir oddiy qilib aytganda qora ko'cha ishchi emas, bugungi kunda yaxshi vazifalarda, yaxshi oylik maoshlari olayotgan sohalarda ham ishlayotgan yurtdoshlarimiz ko'p. Tushunarli. Yosh toifasiga alohida e'tibor qaratishimiz kerak, chunki yoshlar orasida ham xorijga chiqish istagidagilar juda ham ko'p. Bizning auditoriyamizning asosiy qismini ham yoshlar tashkil qiladi. Bu bo'yicha ham ma'lumot berib o'tsangiz. O'zi umuman xorijiy ish beruvchilarning asosiy talabi imkon qadar yoshroq bo'lgan toifani ular xohlaydi. Chunki bilasiz, baribir chunki qancha yosh bo'lsa, odamda shu ko'proq energiya bo'ladi, ish samaradorligi ko'proq bo'ladi. Shu nuqtai nazardan imkon qadar shu mutaxassislarni yoshroq bo'lishini xohlaydi. Misol uchun hamma davlatda har xil, misol uchun Janubiy Koreya ish beruvchilari shu 18 yoshga to'lgan va 40 yoshga to'lmagan, mana shu o'rtadagi insonlarni ular qat'iy belgilab qo'yilgan. Hattoki o'sha ro'yxatdan o'tish kuni 40 yoshga to'lgan bo'lsa ham bunaqa fuqarolarni ular ishga ola olmaydi. Endi Yevropa davlatlari ham albatta shu mehnat qilish yoshiga yetgan, ya'ni 17-18 yoshdan boshlab shu 30 ja bo'lmasa shu 35-40 yoshgacha fuqarolarni ishga olishadi. Va umuman olganda asosiy qismi baribir yoshlar, chunki hozir ko'p davlatlar bu uzoqni o'ylab mehnat migratsiya siyosatiga yondashmoqda. Xorijdan ishchini bir vaqtincha bir oyga, ikki oyga, olti oyga emas, u deylik ko'p yillar o'sha korxonada, o'sha davlatda ishlashini xohlaydi. Deylik, misol uchun Janubiy Koreyada bitta mehnat shartnomasi bilan 4 yil u 10 oy, salkam 5 yil ishlashi mumkin. Demak, agar u o'zini ko'rsatib, yaxshi shu ish beruvchiga ma'qul keladigan bo'lsa, unga yana salkam o'sha 5 yillik mehnat shartnomasi beriladi. Ko'ryapsizki, mana qariyb 10 yillik vaqt haqida endi gap ketyapti. Demak, agar u mening fikrim bo'yicha 40 yoki 50 yoshli fuqaroni oladigan bo'lsa, bu 10 yilda u ancha jismonan charchab qolishi mumkin. O'shaning uchun asosiy qismi baribir bu yoshlar qatlami. Qo'llanayotgan ishlarga e'tiboringizni qaratsak, ular asosan 51% dan yuqorisi qurilishda, qishloq xo'jaligida, sanoatda, savdo, sotiq sohalarida ishlashmoqda. Xo'sh, ularning bu sohalarga tayyorgarligi, professional mahorati qay darajada? Ular xorijga ketayotganda ularning ko'nikmalari, tajribalari ham inobatga olinyaptimi?
Albatta, hozir ham kasblarimiz ham ma'lumot berishadi. Bugungi kunda albatta mamlakatimiz ichida ham o'sha investitsiya loyihalari, aholining bandligini ta'minlash bo'yicha ko'p loyihalar amalga oshirilmoqda, lekin baribir bizda o'sha demografik o'sish, tug'ilishni ko'pligi va aholimizning bir qismi migratsiyaga yo'nalyapti. Tan olish kerak, baribir asosiy qismi bu individual tartibda xorijga ketyapti. O'zlari mustaqil, o'sha tanishib bilishlari orqali, o'sha mahalladoshlari orqali ketishyapti. Endi demak, hozirgi siyosat talab shunaqaki, demak, xorijga ketyaptimi? Albatta, siz aytgandek, bir tayyorgarlikdan o'tib, tayyor bo'lib ketsin. Bu eng asosiysi o'sha borayotgan davlatini tilini kamida muloqot darajasida bilish va ishlamoqchi bo'lgan sohada, demak, malakaga ega bo'lish. Buning uchun albatta imkoniyatlar ko'p. Bugungi kunda o'sha kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tizimida hududlarda ishga marhamat mo'na markazlari bor, kasb hunar ta'lim markazlari bor va chet tillarga o'qitish markazlari bor. Undan tashqari mana ko'p xizmat safarlarida, tumanlarda, qishloqlarda ham ko'p bo'lamiz. Chekka-chekka qishloqlarda ham hozir markazlar bor, xususiy markazlar bor. Undan tashqari xorijiy tillarni shu onlayn o'rgatish platformalari bor yoshlarga juda ko'p hozir o'zimiz ham ilovalar bor va mana shu sohaga ham e'tibor qaratilyaptiki, demak, agar fuqaro shu yoshlar xorijda ishlamoqchi bo'lsa, albatta bunga e'tibor berishlari kerak bo'ladi. Endi buni tekin bepul toifalar ham bor, biz ma'lum bir ijtimoiy o'sha kategoriyaga kiradigan qatlam uchun va boshqalar uchun bir ma'lum bir haqiqiy vazifa amalga oshiriladi. Nima bo'lganda ham balki u 3 oy keyinroq ketar yoki 6 oy keyinroq o'sha bormoqchi bo'lgan davlatiga boradi, lekin u imkon qadar shu muammolarga kamroq duch keladi. Imkon qadar balki ko'proq maosh olishiga bu o'rgangan chet tilini o'rganishi yoki malakani o'rganishi bu insonga yordam beradi. Rahmat. Teletomoshabinlarimiz orasida ma'lum bir muddat ishlab yana o'z uyiga qaytishni istaydiganlar ham ko'p. Bularga menimcha mavsumiy mehnat faoliyatini amalga oshirish yo'llanmalari bor, albatta xorijiy mamlakatlarda. Qancha fuqaromiz mavsumiy ishlarga jalb etilyapti? Qancha fuqaromiz mana shu mavsumiy ishlarda ishlayapti hozir va ular qaytib keladi? Bu bo'yicha ham ma'lumot berib o'tsangiz. Tashqi mehnat migratsiya agentligi ayni paytda 20 dan ortiq rivojlangan davlatlar bilan shartnomasiga ega. Mavsumiy ishlar to'xtaladigan bo'lsak, bu Angliyada mavsum ishlarimiz bor. Misol uchun, yana Rossiyaning o'zida ham mavsum ishlarimiz bor. U misol tariqasida Angliyani oladigan bo'lsak, 6 oy davomida fuqaro mavsum ishlarga boradi, ya'ni qishloq xo'jaligiga, parnik ekiniga yoki qulpinoy yoki buni yetishtirib, 6 oydan keyin yana qaytib O'zbekistonga kelib, agar Angliya tarafda yana bir unga chaqirib kelsa, unga yana bir shartnoma kelsa, undan keyin yana biz shu joyiga uni yuborib, yana mehnat faoliyatini davom ettirishga hamma imkoniyatlarni yaratilgan ayni paytda. Ushbu fuqarolar xorijga ketishar ekan, ular albatta nima bilan shug'ullanishlari, qaysi kompaniyalarga borishlarini aniq bilishlari zarur va sizlarda ularning ro'yxati shakllantirilgan ekan, to'g'rimi? Qaysi kompaniyada, qaysi hududda nechta ishchiga ehtiyoj borligi haqidagi ma'lumotlar. Mana shu ma'lumotlarni to'plash jarayoni, ularning ishonchliligini tekshirish borasida ham fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. Bizda Tashqi mehnat migratsiya agentligi o'sha shartnomaga ega bo'lgan Yevropa davlatlari bilan talabnomasini oladi birinchi o'rinda, ya'ni zayavkasini. Talabnomasiga mos sayyoh fuqarolarni xorijda ish platformasi hozir bizda rivojlangan. O'sha platforma orqali birinchi biz ikki etapga bo'lib o'rganamiz bularni. Birinchi etapi ayni paytda o'sha talabnomaga mos keladigan fuqarolarimizni alohida manzuruha shakllanadi ularga. Keyingi etapi o'sha sohaga ehtiyoji yuqori fuqarolarimiz, lekin talabiga javob bermaydi. Misol uchun, sivarkachi yo'nalish, payvandchi, ularni biz mana yuqorida hamkasimiz aytib o'tdilar, 14 ta hududimizda ishga marhamat mono markazlarimiz bor. Ularga biz yo'naltiramiz o'qishga. Ya'ni bir oydan 6 oygacha o'qib, ular sertifikat ega bo'ladi. Sertifikat ularga asos bo'ladi xorijga borib ishlashlariga. Sertifikatni oladi. Biz sertifikatni olgandan keyin ularni yana bir tanlovlarga jalb qilamiz. Ya'ni ish beruvchi va fuqaro o'rtasida onlayn yoki offlayn tanlovlar bo'ladi. Fuqaro individualni ish beruvchi bilan gaplashadi. Nima qiziqtiradiganlar savollar bo'lsa, fuqaro o'zi aytadi. Undan keyin ish beruvchi fuqaroga murojaat qiladi.
ya'ni o'sha ish beruvchi talabiga mos fuqaromi, fuqaro emas, keyin ro'yxatlarni bizga taqdim qiladi. Undan keyin biz tashkiliy tarzda fuqarolarni xorijga borish uchun ularning manzil ro'yxatlarini va hujjatlarni tayinlaymiz. Birinchi o'rinda ular bilan shartnomadan oldin ularni tibbiy ko'rik yo'naltiramiz fuqarolarimizni. Ya'ni biz har birta hududimiz tashqi mehnat migratsiya agentligi filiallarimiz bor. Filiallarimiz hududdagi poliklinikalarimiz bilan shartnomaga ega. Ya'ni arzonlashtirilgan tibbiy ko'riklardan o'tadi. Agar boquvchisini yo'qotgan, temir daftarda bo'lgan yoki nogironligi bor yoki bola parvarishida shunaqa oilaga mansub shaxslar bo'lsa, uni davlat byudjetidan mablag' ajratilgan holda o'sha tibbiy ko'rikka ajratiladi. Tibbiy ko'rikda fuqaro hujjatlarni olib keladi. Agar tibbiy ko'rikda hamma hujjatlari joyida bo'lsa, biz shu fuqaro bilan shartnoma imzolaymiz. Ya'ni 1 yillik. Bizda ko'p davlatlarda, mana misol uchun Yevropa davlatlarida ham, mana MDH davlatlarida ham shartnoma muddati 1 yil. 1 yil berilgan. 1 yil davomida shartnoma imzolaymiz. Shartnoma bandlarida hammasi mujassam yozilgan. Ish beruvchining talablari, fuqaroning o'ziga funksiyalari. Ya'ni fuqaro nimaga e'tibor berish kerak? Ya'ni agar fuqaroga ma'qul kelsa, imzo chekadi, o'qiydi. Fuqaroni kafili ham bo'ladi. Ya'ni kafili haqiqatdan ham fuqaro shu yerga borib ishlayapti, bir yildan keyin qaytib keladi. Shu ish haqqi olar, shu yo'nalishga qarab ketadi. Hamma battasi yozilgan. Undan keyin biz fuqarolarimizni tashkiliy tarzda shu misol uchun viloyatlardagi aeroportlarga o'z bizda mas'ullar biriktirilib, fuqarolarni tashlash kuzatamiz ularga. Yana kuzatishdan oldin fuqarolarimizni o'qish jarayonlari bor, ya'ni o'qitamiz. O'sha borayotgan davlatining huquqlarini bilish, korxonaning ichki qonunlariga rioya qilish bo'yicha bizga o'quv dasturlari ishlab chiqarilgan, fuqarolarimiz o'qitiladi, onlayn tarzda o'qitiladi. Keyin tashkiliy tarzda fuqarolarni yuboramiz. Yuborganimizdan keyin bizda misol tariqasida aytamiz. MDH davlati Rossiya Federatsiyasida. Hozir sir emas, Rossiya Federatsiyasida ham ayni paytda nafaqat biz nima ishlarga, ya'ni nima deydi, past ishlar, past tabaqalangan ishlarga. Hozir ayni paytda yaxshi ish haqqi beradigan kasbga yo'naltiryapmiz. Ya'ni ish haqqi 1000 dollardan yoki 1.5 ming dollargacha bo'lgan yaxshi kasblar, 2 ming dollargacha ham bor. Haydovchilik, elektropayvandlar, svarkcha yo'nalishlarga boramiz. Biz fuqarolarimizni yuborganimizdan keyin ularni manzil ro'yxati bizni Rossiyadagi vakolatxonalarimizga boradi. Ya'ni bizni Rossiya Federatsiyasida har birta tuman shaharlarimizda tashqi mehnat migratsiya agent vakolatxonalari bor. Vakolatxonalarga biz ro'yxatni yuboramiz. Ular fuqarolarimizda holidan xabar oladi, ya'ni monitoring qiladi, holatni o'rganadi, yetib bordimi? Ish faoliyatini boshladimi? O'z vaqtida patent oldimi, hujjat, ya'ni Rossiya Federatsiyasi ishlash huquqini beruvchi patent ruxsatnoma oldimi, ish haqqini olyaptimi? Demak, monitoring holatlari bo'ladi va har kvartalda hozirgi kunda bir oyda bir bo'layapti. Biz Zoom platformasi orqali fuqarolarimizni huquqlarini yoki ularning e'tirozlarini eshitib, o'zimiz ham ular bilan monitoring qilib boryapti ayni paytda. Qoidalarni buzmaslik uchun ularni va ulardagi talablarni bilib olish zarar qilmaydi. Mana shu ma'noda Ichki ishlar vazirligi tomonidan mana shu kabi migratsiya masalalarining muvofiqlashtirilib borilishi haqida savolimiz bor edi. Ya'ni fuqaro chetga chiqishni istayapti, ishlashni istayapti. Bu faoliyatini qanday amalga oshirsa u qonuniy ketgan hisoblanadi. Ya'ni individual tartibda ketish talablari qanday bo'ladi yoki faqatgina tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan hamkorlikda ularning ko'magida chiqib ketish zarurmi va qaysi holatlarda u bu ishni noqonuniy bajargan deb hisobga olinadi? Chet elga chiqayotgan davrda eng avvalambor bizani fuqaroimizni yashash manzili bo'yicha migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlariga, ya'ni oddiy tilda pasportni stol deyiladi, murojaat etib arizamni shu belgilangan muddatda ruxsat
olgandan keyin pasport xorijga chiqish pasportini olgandan so'ng albatta shu tashqi mehnat migratsiya agentligiga murojaat etishi maqsadga muvofiq. Chunki bu birinchidan qonuniy hisoblanadi, ikkinchidan chet elga chiqish maqsadi bor ekan, shu fuqaroyimizni murojaat etgandi agentlikka, o'zini kasbini, ko'nikmalarini, xohish istagini va o'zi mo'ljallayotgan oylikni va qaysi davlatga chiqib ketish istagida bo'lganini aytadi. Agarda yetarli ko'nikmas yoki o'sha talab darajasida tilni bilmaydigan bo'lsa, mana marhamat, hozir davlatimiz tomonidan hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Bu avvalambor fuqaroni o'zini o'zi himoyalash degani. Chunki mana xabaringlar bor, ommaviy axborot vositalarida, internetlarda ham fuqarolarimiz jabr ko'rib, qaytib kelib, o'zini hayotida bo'lgan voqealarini aytib beradi. Ba'zida shunaqangi bo'ladiki, shu firibgarlarni qo'lliga tushib qoladi. Qo'liga pul beradi, shu firibgarlar aldov yo'llari bilan ulardan pul olib, masalan, Amerikaga jo'nataman deb, Meksika va boshqa davlatlar orqali noqonuniy yo'llar bilan oborib, ularni shu odam savdosi bilan shug'ullanadigan shaxslarni ham qo'liga topshirilgan holatlar ham yo'q emas. Shuning uchun har bitta fuqaroyimizni ogoh bo'lgan holda faqat qonuniy yo'l bilan chet elga shu mehnat faoliyatimi yoki o'qish niyatida bo'lgan bizani yoshlar ham shu ularga maslahat bergan bo'lardi. Rahmat. Hozir mana mutaxassisimizning fikrlaridan so'ng ustoz sizga murojaat qilmoqchiman. Odamlar nima uchun qonuniy yo'l turib, noqonuniy yo'lni tanlaydi? Mana Rossiyadan uzoqlashamiz okean ortiga. Amerika degan misol keltirildi. Haqiqatan jabr chekayotgan, o'zligini yo'qotib qo'yganlarni juda ko'p bor ko'rsatamiz biz, televideniya xodimlari, misol uchun internetda ham ko'p. O'sha Meksika yo'lini tanlaydimi yoki Kanadadan boshqami? Lekin baribir o'sha yo'lni tanlaydi. Yana bitta misol keltiriladi. O'sha joyga tushib qolgandan so'ng vaziyatdan chiqish uchun yana pul beradi o'sha aldangan odamiga. Odamlarda, jamiyatdami gap? Bugun agar masalani tub mohiyatiga agar bir chuqurroq kirib boradigan bo'lsak, ish o'rni masalasi. Katta daromad topish, yaxshi daromad topish orzusi har bir fuqaroda bordi. Agar O'zbekiston mehnat bozorini olib qaraydigan bo'lsak, bir yilda taxminan 600 ming bo'lmasa 700 mingga yaqin yoshlarimiz bularga kuchga to'la, g'ayratli, chiroyli ishlayman deb mehnat bozori kirib kelyapti. To'g'ri, mamlakatimizda korxonalar qurilyapti, ish o'rinlari yaratiladi, juda ko'p. Lekin bugun orzu-havas degan narsa o'chib ketdi. Bu yerda topayotgan shu ma'lum bir miqdordagi oylikka ayrim yoshlarimiz qanoat qilmayapti. Natijada mana hozir eshitdik mutaxassisdan o'sha tashqi mehnat migratsiyasi bilan ichki ishlar qonuniy yo'llar bor. Bemalol kelib, tanlov asosida tilni bilib ketish mumkin. Lekin biz chidamaymizda tezroq borsakda, noto'g'ri qing'ir yo'llarni borsakda tez yetib borib, shu yerda tezroq daromad qilish bo'ladi. Yo'q. Amerika qo'shmaysizlar, agar oladigan bo'lsa, akkan ortini bugun. Bugun butun dunyodan muhojirlar oqib kelayotgan bo'ladi. Bilamiz. Demak, shu ma'noda bugun qonuniy yo'l bilan tanlash masalasi. Men xizmat yuzasidan o'sha mana markazda bo'ldim. Toshkent shahridagi Yashnobod tumanidagi sharoiti juda yaxshi. Nemis tilida til o'rgatayotgan mutaxassisni darslarini eshitdim. Maktabda o'rni nemis tilini o'qiganman. Azgina esladim. 6 oylik kursga mana hozir aytib o'tishdi, kursga kirib tanlovdan o'tib, bir yigitdan intervyu oldim. Nemis tilida bemalol erkin gapirib intervyu berdi nemis tilida. Domlasidan so'radim, qanchalik bu to'g'ri gapirdi? Biz endi 40 yildan oldin oshib ketdi, til bilmaymiz. Shunaqa desam, bu dedi juda yaxshi gapirdi. Boribdi-da Germaniyada nemis tilida, yoki bo'lmasam germaniyaga ketsa nemis tilida so'zlashuvchi mamlakatlar bor. Shularda bemalol ishlay oladi. Men buni nega aytmoqchiman? Demak, inson o'zini qadrini bilish kerak. Intellektual salohiyatga ega bo'lish kerak. Bugun IT sohasidami yoki til sohasidami? Germaniyani o'zini oladigan yana misol tarqasida tibbiyot xodimlariga talab bor. Nafaqat Germaniyada, balki Yevropa mamlakatlarida. O'sha qishloq xo'jaligi deyapmiz. Agronom bo'lib, til bo'lib borsin. Olaylik
Uşa ayrımlar bir yarım 2000 dolar yaptı, yok euro yaptı. Ondan geliyor ki iki para var orada. Fakat bunun için mutakası buluş gene. Tayyor buluş gene. Çetke borsam, işliyemem, carak carak dolar olamam, carak carak euro olamam diyen ham hayal bugün utmuydu. Ham hayalge turtki bulayotken sebepler ham bor. Misal için uşa Amerika Koşmaş Tatlarına barışını taklif qilayotgan insonlarni kimdir yaqini ishi yurishib ketgan bo'lishi mumkin. Ularni fikri, taklifida shunday faktlar bo'lishi mumkin. Mana meni bir tanishim yoki mana bir singlim keldi, ishlayapti, dollarda oylik olyapti va uyiga jo'natyapti. Albatta ishonadi-ku shunga. Demak, ularniki qonuniy yo'l bilan o'tgan bo'ladimi? Yo'q. Endi ochiqni ichkiri yashirish hojati yo'q. Bularning orasida shu 100 tadan 200 tadan 1000 tadan bitta ikkita qanaqadir yo'llarimdan ham o'tib qolgan bo'lishi mumkin. Buni biz bundan ko'z yummaymiz. Bo'lishi mumkin. Lekin hamma ham tavakka qilib borib, shunaqa mintadan bitti yoki bo'lmasa 500dan bittaga bo'laman deydigan narsani o'ta olmaydi o'tdan. Bugun ayniqsa Amerika Qo'shma Shtatlari Meksika bilan chegarasini juda qattiq qo'riqlayapti, juda qattiq himoya qilyapti. Nazorat o'tkazish punktlarida qattiq tekshiruvlar va qolaversa Meksika hukumatining o'zi ham Meksikaga kirib kelayotganini chiqarib tashlayapti. Natijada ular hatta qovatdi. O'rmonzorlarda, changazorlarda qovatdi. Har xil holat biz eshitayotganlar juda kamsonli narsani eshityapmiz. Lekin kimni taqdiri qanaqa kechyapti, kim biladi? U yerdagi hayvonlarga kechirasiz-ku, duch kelayotganlar bo'lishi mumkin, yovvoyi boshqalar bo'lishi mumkin. Gapni indalozni aytganda, bugun o'sha qonuniy yo'l bilan bu yerda tanlovdan o'tib borib ishlayman. Olaylik, o'sha uni xavfsizligi ta'minlanadi, huquq ta'minlanadi, ijtimoiy himoyasi ta'minlanadi. Mana shu masalalarni chuqur o'rganmaslik oqibatida shuni kechik holatlar bo'lyapti. Va bu albatta afsuski keyingi paytlarda ayanchli holatlarni tugatganlar bor. Yaqinda bir do'stimiz, bir akamiz, hamkasbimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida safarda bo'lib keldi. Va biz suhbatda aytdikki, o'sha ziyoli odamlar faxriylari o'rtasiga gapirdi. Havas qilib bo'lmaydigan joyga aylangan mamlakat bu. Havas qilib bo'lmaydigan. Bu yerdan borganlar, ochiqni aytaymi? 400-500 dollarga zo'rg'a kun ko'ryapti. Biznikilar. Shularning suhbati bo'ldim. Ular endi katta bir orzu havasi bilan ketgan, qaytishga endi bir xillarning yuz amirsin, qayta olmaydi. Bir xillarning mablag'i yo'q va boshqa holat. Bu yaqin 2 haftada bo'lgan suhbat. Yaqin 2 haftada bo'lgan suhbat. To'g'ri, dastlabki yillarda 2000-chi yillarda, undan oldin undan keyinroq yillarda qaysir ma'noda borganlar yaxshi. Logistika masalasi misol uchun olaylik shu katta bir mashinada yoki bo'lmasam qurilish sohasida yoki boshqa sohasida ishlar bo'lgan. Hozir ham qaysir ma'noda bor, lekin bugun talab kuchayapti. O'sha Yevropa mamlakatlarida ham ehtiyoj bor ish kuchiga, lekin talab undan kuchli. Mutaxassis bo'lish kerak, o'zining sohasini bilish kerak. Ertaga bu birorta binoni qurgandan keyin uni qabul qilib olish kerak yoki qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda uni agronom sohasi yoki qishloq xo'jaligida ma'lum bir ma'lumot yoki bo'lmasa o'sha logistika olaylik yuk tashib bo'lsa boshqa bo'ladigan bo'lsa tajriba. Xullas, bugun ketayotganlar o'zini oldiga shunday maqsad qo'yyaptimi? Demak, o'ziga savol ham berish kerak. Man mana shu borib ishlamoqchi bo'lgan sohada qaysi birida nima ishi eplay olaman degan savolni o'ziga berish kerak. Haqiqatdan o'zining sohasi mutaxassisi bo'ladigan bo'lsa, marhamat, tashqi mehnat migratsiyasini hududlardagi bo'limlarga uchrashsin, tanlovdan o'tsin. Talab ko'p, shu Yevropa, Germaniya ham, Fransiyada ham, misol uchun shu Belgiyada, misol uchun Daniyadan, Norvegiyada yoki bu Osiyo mamlakatlaridan oladigan bo'lsak, o'sha Yaponiyada, o'sha Janubiy Koreyada ham shu monomarkada bo'lganda kema sozlik zavodiga ishga borib ishlaydigan payvandchilarni tayyorlashayotgan ekan. Payvandchilarni o'tdagi o'rgatuvchi o'sha payvandchi uskunalarini ko'rib, jihozlarni ko'rib, qayerdan kelib bo'lsam, Koreyalik shu buyurtmachi o'zi yuborib mana shu kunlarda mana shu joyda payvandlashni o'rganib kelsin degan boradi, ish joyi tayin, boy aytganimizdek huquqi himoya qilinadi, xavfsizligi tayin va hokazo va hokazo va hokazo. Demak, bir gap o'sha qayta aytganimiz, borayotganlar omadi chopib qaysir ma'noda o'tib qolgan bir kishi bo'lishi mumkin, lekin aksariyat man ishonchim komil 90-95% orqaga qaytyapti yoki har xil yo'llarni boshqa mamlakatlardan deport qilinyapti va hokazo qilinyapti. Shuning uchun yana tashqi mehnat migratsiyasi faoliyati bilan biroz tanishib chiqqanman. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim qonuniy yo'l Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'ladi, bu yoq Andijon viloyati bo'ladi, qaysi viloyatlarimiz hamma joyda bularni boshqarmalari bor. Marhamat, tanlovdan o'tishsin,
o'zining bilimlarini, salohiyatlarini yana bir bor aytaman. Salohiyat bilan borsa, mutaxassis bo'lib borsa, Allada aziz degandek, u yerda hurmat qilinadi, e'zozlanadi va yaxshigina daromad topadi. To'g'ri. Amerika mavzusiga chuqurroq kirib borsak, e'tiboringizga ba'zi ma'lumotlarni yetkazmoqchiman. Ya'ni 2022-yilda AQSh bojxona va chegara xizmati AQSh Meksika chegarasida taxminan 3200 nafar O'zbekiston fuqarosini aniqlagan. Bu 2021-yilga nisbatan 4.5 barobar ko'p degan. Oradan 2 yil vaqt o'tdi va hozir natija qanaqa? Va o'sha yerga borib, chegarada o'sha qo'lga tushib qolgan fuqarolarning, deylik, salomatligida muammo bo'lishi mumkin yoki mablag'i tugab qolgan bo'lishi mumkin. Ularga qanday yordam ko'rsata oladi O'zbekiston? Endi avvalambor biz birinchi bo'lib qonuniy va noqonuniy migratsiya nima ekanligiga aniqlik kiritib olishimiz kerak. Endi sababi huquqiy jihatdan noqonuniy migratsiya deganda aynan bir o'zi o'sha chet el fuqarosi, xorijiy fuqaro xorijiy, ya'ni o'ziga nisbatan xorijiy davlat hisoblangan davlat hududida bo'lib turish, demak, qoidalarini, ya'ni qonuniy belgilangan qoidalarni buzish hisoblanadi. Bu narsa o'zimizni mana davlatimizda ham bor. Har birta davlat, demak, o'zini hududiga chet el fuqarolarining kirishi, u yerda bo'lib turishi, shu bilan birgalikda ushbu xorijiy fuqarolarni, demak, iqtisodiy, ijtimoiy va boshqa-boshqa huquqlarini tartibga soluvchi, demak, normativ huquqiy hujjatlari bo'ladi. Bu oddiy qo'pol qilib aytganda qanaqadir qonunlari, reglamentlari, rezolyutsiyalari va boshqa-boshqalar. Va shu bilan birgalikda, demak, xalqaro huquqda, demak, inson huquqlari o'sha umumjahon deklaratsiyasini olamizmi 1948-yilgi yoki bundan tashqari juda ko'p inson huquqlariga oid, demak, xalqaro hujjatlar bor. Xalqaro mehnat tashkilotining hujjatlari, xalqaro migratsiya tashkilotining bir nechta hujjatlari bor. Va bu hujjatlar bilan ham doimiy ravishda, demak, har birta davlat fuqarosi, fuqarolarga, ya'ni migrant migratsiyasi bo'ladimi yoki boshqa ko'rinishdagi migratsiyada bo'lgan har birta, demak, shaxsga kerakli maslahatlar, boshqalar berib boriladi. Va hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasining amaldagi qonunchiligi bo'yicha ham mehnat migratsiyasi masalasi juda liberallashgan. Ya'ni fuqaro O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini mana 32-moddasi oladigan bo'lsak, har kim O'zbekiston Respublikasi hududida, demak, harakat qilish, O'zbekiston hududiga, demak, kirish, chiqish, qaytib kelish, demak, huquqlari bor. Bu konstitutsiyaviy huquq. Shu bilan birgalikda, demak, mehnat qilish huquqi ham konstitutsiyada belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari, aholi bandligi to'g'risidagi qonunni 103-moddasida, demak, fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, demak, xorijda ish topish va xorijga o'zi chiqib ishlash huquqi berilgan. Ya'ni fuqarolarning huquqi, demak, mehnat masalasida cheklanmagan qonuni. Ularga barcha imkoniyatlar davlat yetkazib beryapti. Va shu bilan birgalikda monopoliya bo'lmasligi uchun xususiy, ya'ni xususiy sektorga ham, demak, xorijda yo'l ochilgan. Va bunga misol tariqasida xususiy bandlik agentliklari to'g'risidagi qonunni keltirishimiz mumkin va bugungi kunda 16 ta hozirgi nimagacha, ming bor uzr, 16 ta xususiy bandlik agentliklari, demak, xususiy, demak, sektor deymiz, xususiy sektorda faoliyat ko'rsatyapti. Bularning hammasi o'sha qonunda belgilangan tartibda litsenziyaga ega bo'lgan, belgilangan tartibda tekshirilgan va shu bilan birgalikda oymoy kambag'allik qisqartirish va bandlik vazirligiga hisobot topshirib turadi. Ularning faoliyati doimo nazoratda. Va bundan tashqari fuqarolarni kelajakda mumkin bo'lgan huquqlari buzilishini oldini olish maqsadida davlatimiz ushbu qonun bilan har birta, demak, xususiy bandlik agentligiga ma'lum bir depozit summa qo'yganki, ertaga aytaylik shartnomaviy majburiyatlarini yoki boshqa majburiyatlarni mazkur xususiy bandlik agentliklar tomonidan bajarilmagan taqdirda mazkur, demak, depozit pullari bilan ushbu fuqarolarni, demak, qilgan xarajatlari va yo'qotishlari qoplab beriladi. Bundan tashqari eng oxirgisidan boshlaydigan bo'lsa, mana oxirgi mana migratsiya masalasida prezidentimizni, hurmatli prezidentimizni 59-chi sonli farmonlar imzoladilar, bu aprel oyida 4-aprelda. Va bu farmon bilan va bundan tashqari o'sha yig'ilishlarda ham prezidentimiz o'zlari aytdilar. Demak, tashqi mehnat migratsiyasi masalasi mahalladan xorijga tamoyil ostida bo'lish kerak. Va shu bilan birgalikda, demak, tashkiliy tartibda mehnat migratsiyasiga ketayotgan fuqarolarga bir nechta, demak, kompensatsiya va boshqa, demak, imtiyozli to'lovlarni qoplab berish masalasida, demak, topshiriq berdilar. Bular o'sha til bo'yicha viza xarajatlari, transport xarajatlari, shu bilan birgalikda qaytib kelgan fuqarolarni ishga olgan, demak, o'zimizda tadbirkorlarimizga 500 ming so'm miqdorda bir yil davomida qoplab berishlar, soliqdan ozod qilishlar yoki bo'lmasam
o'sha sug'urta, bir yillik sug'urtalarni qoplab berish. Demak, umumiy qilib aytganimizda, hozirgi kunda aynan davlat tomonidan tartibga solingan migratsiyada fuqarolarimiz uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Mahalla platformasi bilan xorijda ish mehnat migratsiyasi integratsiya qilingan. Mana hozir aytib o'tdilar, bemalol xohlagan fuqaro xohlagan joydan turib internetdan shunday kirib xorijdan ish deb yozsa saytga kiradi, saytda hamma ma'lumot bor. Qaysi ishchi, qaysi davlatda, qanaqa talablar, ma'lumot bor. Shu bilan birgalikda, agar misol uchun aytaylik, internetni tushunishga yoki kirishga imkoniyati bo'lmasa, marhamat hokim yordamchisi mahalla yettiligi ishlab yotibdi mahallada. Ularga borib murojaat qilishsa, demak, mahalla platformasini o'zi to'g'ridan-to'g'ri xorijda ish bilan integratsiya qilingan. Bu ham muhtaram prezidentimizni mana shu e'tiborlari, mana shu olib borilayotgan oqilona siyosat natijalari deb hisoblayman. Endi demak, davlat shu qonuniy tarzda hamma narsani tartibga solib qo'yibdi. Barcha imkoniyatlar yaratdi. Lekin shu bilan birgalikda davlat fuqarolari xorijda ish topish va chet elga chiqish bo'lgan o'zlarini konstitutsiyaviy boshqa huquqlarini cheklamayapti. Demak, fuqarolar bemalol borish mumkin. Lekin mana aytib o'tganlaridek, doimo inson zoti o'ziga bo'lgan eng oson yo'lni, eng qulay yo'lni qidiradi. Yengil yo'lni qidiradi. Va buning natijasida nimaga olib kelyapti? Mana xuddi o'shindiki, osonroq, tezroq, qulayroq ortiqcha bir hujjat hujjat bozliksiz, rasmiyatsizliksiz shu pulini bersa-yu, shu qo'liga 10 ming 15 ming tasavvur qilyapsizmi? Hattoki 10 ming 15 ming dollargacha, 25 ming dollar, eshitdim, ba'zi holatlar 30 ming dollargacha mana berishyaptiki, ham pul berasan, ham uzr qo'pol bo'lsa ham suv ichasan, 2 kuni boshingga tushadi, ming bor uzr. Borasan va oxirida hali u degani Amerika Qo'shma Shtatlarida kutib turibdi, kimdir qo'lida 10 ming dollar kafolat bermaydi. Tayin emas, chunki kafolat berilmaydi. Sababi o'zi aslida mehnat migratsiyasida chiqishdan oldin mehnat shartnomasi juda ko'p davlat. Endi bizani faoliyat hozirgi kunda biz misol uchun tashqi mehnat migratsiyasi agentligi hamkorlik o'rnatgan barcha davlatlarga mehnat shartnomasi fuqarolar ketishdan oldin tuziladi. Ya'ni bu degani ularda huquqiy hujjat, ya'ni ularni huquqlarini himoya qiladigan, ularni huquq va majburiyatlarini tartibga soladigan hujjat ular hali O'zbekiston Respublikasi hududida bo'lgan hudud paytda uje imzolanadi. U paytda ular bemalol tanishishlari, agar e'tirozlari bo'lsa bildirishlari yoki bo'lmasa umuman imzolamasdan boshqa ish beruvchi uchun tanishlari mumkin-da. Endi bu holat, endi tasavvur qiling, mehnat har qanday munosabatni tartibga soluvchi birorta bir hujjat bo'lish kerak. Buni yuridik tilda yuridik fakt deydi. Yuridik fakt bu huquqiy munosabatlarni keltirib chiqaruvchi omil hisoblanadi-da. Mana xuddi shunga o'xshab mehnat migratsiyasida ham siz borishingizdan oldin siz bilan ish beruvchining o'rtasida hech qanday bir huquqiy majburiyat yoki bir huquq mehnat huquqini yaratuvchi birorta bir hujjat bo'lmas ekan, siz bo'ldi, sizga hech kim sizga hech narsani garantiya bermaydi-da. Ertaga sizga ish topib berish ham yoki sizga aytaylik, siz og'zaki kelishib, senga 10 ming dollar beraman deydi, lekin u og'zidagi gap, u sizga bermasligi kerak bo'lsa 99.9% yolg'on bo'lishi mumkin. Balkim 100% ham umuman bermasligi ham. Chunki siz bu bilan men aytmoqchimanki, hozir aytgandek mana davlat tartibga solib qo'ygan, fuqarolarga erkinlik yaratilgan. Demak, hamma gap fuqarolarimiz o'zida. Marhamat tanlang, hayot o'sha o'zingizni, hayotingizni, pulingizni va boshqa narsalarni demak, tahdidga qo'yib, xohlasangiz mana shunday betartib tartibga solinmagan mehnat migratsiyasidan foydalanib boring va borganingizdan keyin ertaga demak, o'z-o'zidan o'sha davlatning qonunlarini buzganingizdan keyin ana o'shanda siz noqonuniy mehnat migrantiga, ya'ni nahat mehnat umuman noqonuniy migrantga aylanasiz. Noqonuniy migrantga aylanganingizdan keyin ushbu davlat hududida, demak, sizga nisbatan o'sha davlatni migrantlar, ya'ni xorijiy fuqarolarning huquqlarini himoya qilishga qaratilgan normalar ishlamaydi. Mana misol tariqasida nimani aytishimiz mumkin? Mana Rossiya Federatsiyasiga deylik. Rossiya Federatsiyasi mehnat faoliyatini olib borish uchun patent olish kerak. Rossiya Federatsiyasining qonunchiligi bo'yicha. Rossiya Federatsiyasini juda ko'p normativ hujjatlari bor. Shulardan bittasi, demak, xorijiy fuqarolar, fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni Rossiya Federatsiyasi hududida bo'lib turish huquqiy layoqatini tartibga solish to'g'risidagi qonuni bor ularning. Federativ qonun deydi. Ushbu qonunga ko'ra, demak, patent olish kerak. Lekin siz ertaga patent olmasdan mehnat faoliyatini olib borayotganingizda, o'z-o'zidan siz noqonuniysiz. Sizni ushlagandan keyin bu qonunni buzganingiz uchun shtraf va shu bilan birgalikda keyinchalik deportatsiya qilinasiz. Chiqarib yuboriladi. Bundan tashqari, o'sha davlatga kirishga 5 yilgacha sizga o'zi taqiq qira olmaysiz. Ruxsat yo'q. Men nima demoqchiman bu gaplarim bilan? Shuning uchun hurmatli fuqarolarimizdan iltimos qilib qolardik. Oson narsaga uchmanglar. Amerika Qo'shma Shtatlariga ham qonuniy ishlagani bo'lsa bo'ladi. Birinchisi bu green card.
İkincisi bu, demek siz eğer yukarı malakali mutaxassis bo'lsangiz, Amerika Qo'shma Shtatlarida ham şu yukarı malakali mutaxassislarga berishni tartibga solgan vizasi mavjud. Bunun için belgilangan o'sha o'zlarini nimalari bor, Amerika Qo'shma Shtatlarining o'sha rasmiy saytiga kirib o'qishlari mumkin. Misol uchun elchixonasini va boshqa-boshqa demak manbalardan olishlari mumkin. O'sha malakali mutaxassislarga talab bor. Oliy ma'lumot, til darajasi, mutaxassis darajasi va boshqa-boshqa. Qonuniy migratsiyaga qadam bosganlar va o'sha yerda o'rtada tiqinda qolganlar. Ularning ahvolini endi davlatimiz sen endi Amerika Qo'shma Shtatlarida qonun-qoidalarga ko'ra u yerda jazolanasan yoki qiynalasan deb qarab qo'ymasa kerak. Chunki teletomoshabinlarimiz orasida aynan mana shunda qiynalganlarni yaqinlari o'tiribdi, tomosha qilyapti. Ularga migratsiya agentligi yoki ichki ishlar vazirligi qanday ko'mak beradi? İçki İşler Vazirliği, afsus ki bizim hazırki günde Amerika Qo'shma Shtatlarida vakilligimiz yok ki vakolatli xonalarımız yok. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligini. O'ylaymanki shu bilan birga İçki İşler Vazirliği'nde ham bo'lmasa gerek. Endi bu masalada O'zbekiston Respublikasini demek vakolatli elchixonasi yani konsullik nimalari yordam bera oladi. Lekin bunun uchun ham ularga tegishli tartibda murojaat qilish kerak. Afsuski, son juda ko'p bo'lganligi sababli. Ularga ham menimcha hozir oson bo'lmasa kerak. Endi albatta bizning yo'nalishimiz boshqa, u yo'nalish aslida biroz boshqacharoq. Men ularga hozir qanday tartibda bo'lishini sizga aytib bera olmayman. Lekin shuni bilamanki, ular ham qo'ldan kelgancha juda ko'pchilikka yordam berib kelishmoqda edi. Aynan konsulliklar idoralari. Çünkü O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining huquqlarini himoya qilish O'zbekiston Respublikasini demek xorijdagi o'sha diplomatik korpus vakilliklar, bu elchixona, konsulliklar tomonidan amalga oshiriladi. Bir narsa aytish kerak. Noqonuniy yo'l bilan ketdimi, qonuniy yo'l bilan farqi yo'q. Bosh qomusimiz shu konstitutsiyamizda ham qolaversa barcha hujjatlarimizda va bu yilgi yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash davlat dasturida ham tashqi mehnat migratsiyasi umuman O'zbekiston fuqarolarining chetda himoya qilish manfaatlarini huquqlarini himoya qilishni davlat o'z zimmasiga oladi. Albatta. Lekin afsuski biz bugun hamma joyda ham bizni diplomatik vakolatlarimiz bor deb mavjud emas. Ayta olmayman. Demak, fuqaro shunday holatlarga tushib qolishi mumkinki, o'sha mamlakatda bizni diplomatik vakolatlarimiz yo'q. Kimga murojaat qilish kerak? Va qolaversa o'sha o'zimiz sizni ishlamagan yoki o'zimizdan til bilmagan mutaxassis qanaqa qilib bizni diplomatik vakolatlarimizga bog'lanish imkonini topadi yoki o'sha mahalliy ma'muriyatga politsiyasiga deymizmi diplomatlarga ham o'zini nima deydi o'sha talabini o'zini istagini yoki o'zini xohishini qanaqa qilib tushuntira oladi qanaqa qilib tushuntirib beradi qarangda kimgadir bu oddiy bir holat tuyular lekin bunoqa qaraganda til bilish bu odam o'zini kelajagini yoki bo'lmasa mamlakatdagi o'sha o'zi bo'lishini yoki bo'lmasa oilasiga vataniga sog'lom qaytib kelishini sog'lom qaytishini kafolati bu. Agar buni oddiy qilib qaraydigan bo'lsak, va qolaversa kerak bo'lsa o'sha borgan bormoqchi bo'lgan mamlakatdan daromad oladigan bo'ladi. Shunday ekan boya aytilgandek o'sha noqonuniy yo'l bilan tushib qoldimi? Albatta, qo'shni mamlakatlar bo'lgan bizning mamlakatimiz vakolxonasi bo'ladi diplomatik. Aralashuv bilan boshqa yo'llar bilan bugun xabarlarda o'qiymiz, boshqalamiz. Ularni manfaatlari himoya qilinadi, ular nima deydi, yordam ko'rsatiladi. Lekin hamma holatda ham unga bugun olaylik qo'limiz yetib bormaydi deb aytishimiz mumkin. Qaysi ma'noda? Diplomatik korpusimizdagi bizni diplomatlarimiz soni belgilangan, cheklangan yoki bo'lmasa boya aytilgandek 3200 dedikmi? Meksika chegarasidan qaytarilgan 3200 ta O'zbekiston fuqarosini shug'ullanishi o'zimi unab qaraganda. To'g'rimi? Xat hujjat boshqa ular va boshqa. Shuning uchun mening nazarimda bu yerda endi yana bari qaytib kelamiz shu qonuniy yo'l bilan borishi. Demak, bu davlat himoya qiladi. Davlat nimaga bizni himoya qilmayapti degan bir ayrimlarni bor shunaqa bor, lekin baribir o'sha qonuniy yo'l bilan borsa, tinchligi ham ta'minlanadi, xavfsizligi ham ta'minlanadi, daromad ham ta'minlanadi, sog'lig'i ham joyida bo'ladi va daromad topib, sog'omon oilasini bag'riga, vataniga qaytib keladi. Joyda agar bir qo'shimcha qilmoqchi edim, biz mana hozir muhokamada bir so'zlarni qayta-qayta ishlatyapmiz. Bu chegarani noqonuniy kesib o'tish, migratsiya qonun-qoidalarini buzish haqida gapiryapmiz. O'zi biron bir insonni umuman hamma joyda, hattoki o'zimizning vatanimizda ham huquqlarini himoya qilish bu qiyinroq narsa, bu jarayon bu. Shug'ullanish kerak-da, advokatlar bor umuman bu bo'yicha. Endi tasavvur qiling, shunaqa huquqlar bu xorijda bir uzoq joyda buzilgan bo'lsa. Buzilgan bo'lsa bu ikki hissa, uch hissa bu kuch vaqt
talab qiladigan narsa. Chegarani noqonuniy buzish. Endi albatta, bu huquqbuzarlik o'zi bundan. Bu chegarani noqonuniy buzish bu xazil jinoyat emas bu. Yoki bo'lmasa o'sha davlatda bo'lib turish qonun qoidasini, migratsiya tartib qoidasini buzish bu ham xazil jinoyat emas bu. Bir hazillashadigan narsa emas bu. Misol uchun mana hozir hamkasbimiz aytdi, har bir davlatni uni milliy manfaati o'zini chegarasini, xavfsizligini va xavfsizligi qandaydir mayda bo'lsa ham bir tahlil qiladigan, tahdid qiladigan yoki bir shubha bilan qaraydigan bir holat bo'lsa, u qarshi kurashga harakat qiladi. Misol uchun xorijiy davlatlarda aytadiki, men ishlagani keluvdim, bilib yo bilmasdan bir jinoyat qilib qo'ydim, yo qabodaman. Qarindoshlarim misolcha aytadi, shu qarindoshimizni O'zbekistonga qaytarsa bo'lmaydimi? Yo, bo'lmaydi qaytarsa. Chunki u shu davlatda jinoyat qildimi, shu davlatda jazosini oladi bu. Qonunchiligiga qarab, agar shu haqida bir taklif olgan bo'lsa, shu haqida bir o'ylayotgan insonlar bo'lsa, o'tirib ozgincha fikrini o'zgartirish kerak bo'ladiki, bu agar omadi chopib, hali aytdingizki, 1000dan 1, 10000dan 1 misolcha omadi chopib shu chegaradan o'tib qolsa ham u qonunchilikka javob beradi bu narsani. Fuqarolarimiz bu haqida o'ylab ko'rishlari kerak. Mana kecha yaqinda bir suhbatda bir mutaxassis aytdiki, mana shu hozir qayta-qayta eslayapmiz, shu Meksika Amerika chegarasi haqida kamida 6 oy qamoqxonada o'tirar ekan. Agar navoda o'tib qolgan taqdirda. Chunki uni sud bo'lgandan keyin uni taqdiri hal bo'ladi. Ungacha u erkinlikda yurmaydi. Kamida 6 oy qamoqxonada o'tiradi. Nafaqat ishlash uchun ketganlar, balki o'qish uchun xorijga ketgan talabalarda ham muammolar uchrab turadi va bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, ta'sifki 2023 yilning dekabr oyida 22 nafar O'zbekiston fuqarosi sanalgan talaba Koreya Respublikasidan deport qilingan. Ular darsga vaqtida qatnashmagan, balki ishga o'zini urgan. Bu noqonuniy ishlagan. Noqonuniy bo'lgan. Mana shu kabi talabalar agar xorijda o'qishayotgan bo'lsa, sizga qanday murojaat qilishlari mumkin? Ya'ni Tashqi mehnat migratsiyasi agentligigaki biz ham ishlamoqchimiz, qonuniy tarzda keling birgalikda hamkorlikda bu masalani hal qilaylik degan ma'noda taklif bilan chiqishi mumkinmi? Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi biz mana yuqorida aytdik, deylik bugungi kunda 2 million atrofida yurtdoshlarimiz xorijda mehnat qilayotgan bo'lsa, har yili bu 1 yilda chiqib ketgan fuqarolarimiz bu. Yildan-yilga bu endi o'zgarib turadi mavsumga qarab, har yili misol uchun 10 minglab, 100 minglab yurtdoshlarimiz qaysi bir davlatga boradi. Endi shuni bir qismini biz mana Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi hamkasblarimiz aytdi, tashkillashtirilgan manzilli ishlarga jalb qilamiz. Biz bilamiz, O'zbekistondan chiqmasdan turib bitta fuqaro Koreyani qaysi shaharga borishini, qaysi korxonada ishlashini yoki boshqa bir davlatga borishini biz bilamiz. Endi mustaqil ketgan fuqarolar ham bor. Albatta uning huquqi o'zi borgan, lekin bir hali siz aytgandek bir muammo bo'lyapti. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligini haligi men aytgandek O'zbekistonda tanlovlar o'tkazish, shu tashkiliy manzilli ishlarga jalb qilish bilan birga yana bir asosiy vazifasi bor. Xorijdagi yurtdoshlarimizni mehnat huquqlarini himoya qilish. Nu shunaqa toifa bo'lishi mumkin. O'sha uchun xususan Koreya Respublikasini Kwangju shahrida bizning doimiy vakilligimiz bor va shu bilan birga elchixonamiz bor, konsulxonamiz bor. Fuqarolarimiz agar qandaydir bir masala bo'lsa, albatta so'rash kerak bo'ladi. Uni qilib oqibatini keyin u bir muammoga duch kelgandan keyin emas, endi u har holda xorijga o'zi borgan bo'lsa, nima deydi bu dunyo qarashga ega bir narsani ongli qilish kerakda u. Albatta bir qadam bosishdan oldin o'ylab ko'rish kerak. Shu qadamni bosyapman, bu qorinchilikda mumkinmi, mumkin emasmi? U noto'g'ri narsa bir aylanib o'xshab qolar yoki aylanib o'tib ketaraman degan narsa. O'shaning uchun men o'ylaymanki, eng to'g'ri yo'l endi men hozir bir sal batafsil tushuntira olmasman, chunki har bir davlatda talabalarga ham ruxsat beriladi, lekin uni ham o'zini me'yorlari bo'ladi, uni ham bir sohalari bo'ladi. Hattoki bir davlatni ba'zi bir hududlarida bu farq qilishi mumkin. Misol uchun similar ishlar bo'lishi mumkin. Bu tabiiyki, mana o'zimizda ham qonunchilikda tartibga solingan. Shu qo'shimcha qilmoqchi edik, endi ruxsat bersangiz albatta. Aytib o'tish kerak, mana vizaviy rejim, ya'ni viza rejimi o'rnatilgan davlatlarda u bekorga qilinmaganda, u har bir davlatni hozir aytib o'tganlardiki, o'zini o'sha hududini, ichki bozorini deylik yo boshqalarni himoya qilishga qaratilgan hisoblanadi va vizalar kategoriyaga bo'lingan bo'ladi oldindan. Aytaylik o'sha qisqa muddatli, uzoq muddatli talabalar uchun, davolanish uchun, turizm va boshqalar. Endi mana O'zbekiston Respublikasi fuqarosi talabalik vizasini oldimi, u o'sha talabalik vizasi uchun taqdim qilingan, demak, huquq va majburiyatlarni o'ziga qabul qiladi degan. Endi bu degani nima degani? Koreyaga bordimi?
Koreya Respublikasining qonunchiligida agar ishlashga ruxsat berilgan bo'lsagina u mehnat faoliyati bilan shug'ullanishi mumkin. Agar ruxsat berilgan taqdirda ham u chegaralangan bo'lishi mumkin. Misol uchun Angliyada 8 soat deydigan bo'lsak, misol tariqasida Angliyada hozirgi kunda 3 soatgacha chegaralangan yoki Germaniyada ham xuddi shunaqa talabalarga ruxsat beriladi ma'lum bir vaqtga, lekin ishga. Chunki nimaga? U fuqaro, ya'ni chet el fuqarosi ushbu davlatga kelishdan oldin aytyapti, men deyapti, endi o'zimizni oddiy tilda aytganda o'qigani boryapman, shu bo'sh bo'lib qolganimda shu 1-2 soat ishlab olsam bo'ldi, qolgan payt o'qiyman deyapti-da, u talaba viza olyapti-ku, u ishchi viza emas-da. Shunga endi ba'zi bir davlatlar umuman taqiqlaydi. Talaba faqat o'qiysan, ketasan davlatingga deydi-da. Afsuski, talabalar bizani ko'pchilik o'ylaydiki, shu borib eplab bir amallab shu yetib olsam, shu viza bilan keyin bir amallab mehnat faoliyatini amalga oshirish. Birinchidan, endi bitta narsani hisobga olish kerak. Ushbu xorijiy davlatni ham, masalan, Koreyani ham qonunni buzib ishlayotgan talabalarni kimlar ishlatishi mumkin? Faqat o'sha davlatda o'zini qonunni buzishga tayyor bo'lgan tadbirkorlar yoki fuqarolar, ish beruvchilarda. Endi ulardan nima kutish mumkin? O'zini qonunchiligini hurmat qilmasdan buzayotgan tadbirkorlardan. Demak, ular ham ertaga bemalol o'sha bechara talaba borib ishlayotgan kerak bo'lsa pulini bermaslik mumkin-da, ehtimoli katta. Xorijga o'qish yoki ishlash istagida ketyapsizmi? Albatta, u yerdagi tartib-taomillarni oldindan o'rganib olish zarar qilmaydi. Zero dono xalqimiz aytganidek, har yerni qilma orzu, har yerda bor tosh tarozu. Siz rostini ayting, tok shousini tomosha qildingiz. Yana ko'rishguncha omon bo'ling. Salomat bo'ling.